sudyalar reytingi haqida so'z yuritildi bo'yi. Mana shu ma'lumotlar jamoatchilik uchun ochiq e'lon qilib borilyaptimi? Agar e'lon qilib borilayotgan bo'lsa, qaysi saytdan bilsak bo'ladi? Sudyani faoliyatini baholash elektron reyting tizimi ikkita normativ hujjat bilan belgilangan, ya'ni birinchisi prezident qarori 4818 sonli 2020 yildagi, hamda 6127 sonli prezident farmoni. Bunda shu vazifalar belgilangan, sudyalar faoliyatini baholash elektron reyting tizimi joriy etilsin. Elektron reyting tizimi hozir mana bosqichini aytgandim, axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish vazirligi hamda Unicorn davlat korxonasi bilan birgalikda dasturchilar bilan birga ishlab chiqilyapti. Dastur bo'ladi bu, dastur ta'minot. Axborot kengashining axborot tizimi ichida bo'ladi bu. Sudyalar bir necha mezonlar bilan baholanadi va reyting natijasi men boya aytganim veb-saytda e'lon qilinadi. Bu ro'yxat asosida hamma sudyaning reytingi e'lon qilinmaydi. Biz o'sha eng yuqori reytingga ega bo'lgan, rag'batlantirish uchun tavsiya etiladigan nomzodlar ro'yxatini e'lon qilamiz. Sababi hamma sudyaning reytingini e'lon qilish unga bo'lgan ertaga masalan kimdir pas bo'lib qolishi mumkin bali, qanaqadir mezonlar bilan uni ustida ishlash kerak bo'ladi. Lekin taraflar biladigan bo'lsa, bu har xil noto'g'ri tushunmovchilik kelib chiqadi, ishonchsizlik kelib chiqadi ishda. Shuning uchun noo'rin hammasini e'lon qilish, lekin eng yaxshi kuchli sudyalar ro'yxati e'lon qilib boriladi. Qanday kriteriyalar bo'yicha baholanadi? Mezonlar ishlab chiqilyapti. Bu bo'yicha biz mana rahmat. Bu bo'yicha mana uni birinchi navbatda professionalizm. Uni odob-axloq normalariga rioya etilishi mana ball beriladi. 100 ballik sistemada 7-8 ta kriteriya bo'yicha ball beriladi. Umuman ustidan shikoyat kelib tushishi, murojaatlar bilan ishlashi, uni bilim darajasi, uni sud qarorlarini umuman sifati, qanchalik sud qarori bekor bo'libdi, qanchalik o'zgaryapti. Mana shunaqa reytinglar bor, mezonlari bor. Biz mezonlarni ishlab chiqishda bahorlarda Germaniya, nemis mutaxassislari bilan biz tajriba almashdik bu bo'yicha. Germaniyadan shu tizim bor ekan, ulardan ham yaxshi mezonlarni olyapmiz biz. O'sha algoritmlarni olyapmiz. Va shunday baholanadiki, o'sha reytingda eng kuchli sudyalarimizni aniqlaymiz keyin yil yakuni bo'yicha. Va eng kuchli sudyalar yil yakuni bo'yicha ibratli sudya mukofoti bilan taqdirlanadi. Tahliliy va eksklyuziv materiallar, jamiyatimizda qiynayotgan muammolar va ularning yechimlari. Kunuz Telegram kanaliga obuna bo'ling.